Assalomu alaykum do'stlar. Bugun qadrdonlar ko'rishdi. Mana do'stlar, bugun 18-iyul. Biz Qora aka bilan birgalikda ko'rishib turib didorlashmoqdamiz. Mana do'stlar, ajoyib. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Bugun inshaalloh mana yaxshi, mana bu yerda esa opa xonimiz yotibdilar. Yotursin. Biz esa davom etamiz. Qadrdonlar yana ko'rishdi. Alisher aka, qayerga endi yo'l? Yaxshi, nima yuk olib ketyapsiz aka? Biskvit. Yaxshi. Jigarim xudo xolasa, yaxshilab inshaalloh yana ko'rishib turaylik. Mana do'stlar, bugun ajoyib havo bo'lmoqda. Fazakas. Hammaning ishlariga omad. Cho'ntagiga daromad tilab qolamiz. Malaka, sharif omad, inshaalloh yana bir bor ko'rishamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa.